Assalomu alaykum do'stlar, hamma yaxshimi? Biz tayyorlayapmiz, Xudo xolasa. Nasib qilsa ertaga tayyor bo'ladi. Mahsulotimizni уже ikki xil svetda tayyorlab qo'ydik mana. Nasib qilsa bosib yuboramiz, Xudo xolasa. Bu tomoni to'qrog'i, u tomoni ochrog'i. Yarmi ko'chaniki, yarmi ichkariniki. Mana shunaqa narsa mana. Xudo xolasa bitgandan keyin bitta tashlab yuboramiz, obzor qilib. Ko'chamizda ham ishlar ketyapti. Harakatdamiz. Xudo xolasa bitib qoladi.